O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida yangi davlatlararo tutashuv punkti ochildi. Qozog'istonda O'zbekiston fuqarosi qo'lga olindi. U o'z vatandoshini o'ldirganlikda gumonlanmoqda. Janubiy Koreyada O'zbekiston fuqarosi o'zaro janjal oqibatida halok bo'ldi. Yo'l harakati bilan bog'liq jarima turlaridan biri keskin oshiriladi. Andijonda yangi avtomobillarni ishlab chiqarish bo'yicha loyiha amalga oshiriladi. Qo'yliq bozori yaqinidagi ko'prikdan o'zini tashlamoqchi bo'lgan ayol haqida rasmiy ma'lumot berildi. 3-avgustdan O'zbekistonda haydovchilar uchun yangi jarima turi kuchga kiradi. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Yo'l harakati bilan bog'liq jarima turlaridan biri keskin oshiriladi. Normativ huquqiy hujjatlar loyihalari muhokamasi portalida O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi e'lon qilindi. Hujjatga ko'ra O'zbekiston Respublikasining 1994-yil 22-sentyabrda qabul qilingan 215-12-sonli qonuni bilan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga quyidagi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilishi mumkin. 128-5-modda transport vositalari haydovchilarining xalaqit berishi yoki avariya holatini yuzaga keltirishi, yo'lning qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomoniga yoki bo'lagiga chiqishi, birinchi qismining sanksiyasidagi 5 baravar miqdorda jarima solishga degan so'zlar 7 baravardan 10 baravargacha miqdorda jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 3 oygacha muddatga mahrum etishga degan so'zlar bilan almashtiriladi. 128-5-moddaning amaldagi tahririga ko'ra transport vositalari haydovchilarining to'sqinliksiz harakat qilish huquqidan foydalanadigan transport vositalarining o'tib ketishga xalaqit berishi eng kam ish haqining 5 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Transport vositalari haydovchilarining yo'lning qarama-qarshi harakatlanish uchun mo'ljallangan tomoniga yoki bo'lagiga yo'l harakati qoidalarini buzgan holda chiqishi, xuddi shuningdek avariya holati yuzaga kelishiga sabab bo'lgan, ya'ni yo'l harakatining boshqa qatnashchilarini tezlikni, harakat yo'nalishini keskin o'zgartirishga yoki o'z xavfsizligini yoxud boshqa fuqarolarning xavfsizligini ta'minlash uchun o'zga choralarni ko'rishga majbur qiluvchi huquqbuzarlikni sodir etishi eng kam ish haqining 10 baravar miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Ushbu moddaning 1 yoki 2 qismlarida nazarda tutilgan huquqbuzarliklarni ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etish eng kam ish haqining 20 baravar miqdorida jarima solishga yoki transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum etishga sabab bo'ladi. Qozog'istonda O'zbekiston fuqarosi qo'lga olindi. U o'z vatandoshini o'ldirganlikda gumonlanmoqda. Qozog'istonda 50 yoshli vatandoshini o'ldirganlikda gumonlanayotgan O'zbekiston fuqarosi qo'lga olindi. Fakt Uyg'ur tumanining Shonji qishlog'ida 27 iyul kuni qayd etilgan u yerdagi uylardan birida erkak kishining jasadi qotillik alomatlari bilan topilgan. Bu haqda Olmaota viloyati politsiya departamenti xabar berdi. Shaxsni aniqlash chog'ida ma'lum bo'lishicha halok bo'lgan shaxs 50 yoshli O'zbekiston fuqarosi ekan. Mahalliy politsiyachilar 33 yoshli gumonlanuvchini issiq izdan aniqlab qo'lga olishga muvaffaq bo'lishdi. U qurbonning vatandoshi bo'lib chiqdi. Jabrlanuvchi va gumonlanuvchi iyul oyida mehnat shartnomasi bo'yicha Qozog'istonga kelishgan hamda Shonji qishlog'idagi qurilish obyektlaridan birida ishlashgan. Ular ijaraga olingan kvartirada yashashgan. Vatandoshlar o'rtasida oddiy janjal kelib chiqqan, shunda erkaklardan biri pichoqni qo'lga olgan. Hozirda qotillik holati bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan va tergov olib borilmoqda. Gumonlanuvchi qamoqqa olindi, deyiladi Olmaota viloyati politsiya departamenti matbuot xizmati xabarida. Politsiyadan ta'kidlanishicha jinoyat quroli bo'lgan oshxona pichog'i topildi va tergov materiallariga biriktirildi. Ikki erkak o'rtasidagi janjalga nima sabab bo'lgani tergov davomida aniqlanadi. 3-avgustdan O'zbekistonda haydovchilar uchun yangi jarima turi kuchga kiradi.
Joriy yilning 2-may kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti O'zbekiston Respublikasining jinoyat protsessual kodekslariga hamda O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonunni imzoladi. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 135-moddasiga tegishli o'zgartish va qo'shimchalar kiritildi. O'zgartirishlarga ko'ra, agar yuridik shaxslarning yo'lovchi yoki yuk tashish faoliyatini amalga oshiruvchi transport vositalari haydovchilari o'z yonida malaka oshirishdan o'tganligi to'g'risidagi sertifikatga ega bo'lmasa, unda ular eng kam ish haqining 1/2 miqdorida jarima to'laydilar. Avvalroq 2019-yilning 1-avgustidan boshlab byudjet muassasalari va tashkilotlari xodimlarining ish haqi, pensiyalar, stipendiyalar hamda nafaqalar miqdori 1/1 oshirilishi xabar qilingan edi. O'zbekiston Respublikasi hududida eng kam ish haqi oyiga 223 ming so'mni tashkil etadi. Bundan tashqari 2019-yilning 1-sentyabrdan eng kam ish haqi miqdori o'rniga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori, bazaviy hisoblash miqdori va pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori kiritilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 21-maydagi mehnatga haq to'lash pensiyalar va boshqa to'lovlar miqdorlarini aniqlash tartibini takomillashtirish to'g'risidagi PF 5723 son farmoni 1-bandida 2-xat boshidagi 577170 raqami 634880 raqami bilan almashtirildi. 3-xat boshidagi 202730 raqami 223000 raqami bilan almashtirildi. 4-xat boshidagi 202730 raqami 223000 raqami bilan almashtirildi. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori lavozim maoshi, ustama, qo'shimcha pul, gonorarlar, qo'shimcha ish uchun kompensatsiyalar to'lovlari, oziq-ovqat, yo'l va rag'batlantiruvchi boshqa turdagi to'lovlar, ish haqini hisoblashda qo'llanadigan chegara miqdor, qonunchilik bilan belgilangan chegirib qolish hamda ish haqi miqdoriga bog'liq bo'lgan boshqa to'lovlar aniqlash maqsadida mehnat munosabatlari sohasida qo'llaniladi. Mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori egalik shakli va mehnat munosabatlaridan qat'iy nazar belgilangan mehnat normalarini to'liq bajargan ishchilar mehnatiga haq to'lashning past chegarasi sifatida barcha ish beruvchilar uchun majburiy bo'ladi. Eslatib o'tamiz, hukumatning 2017-yil sentyabrdagi qarori bilan Adliya vazirligiga 2018-yil 1-iyuldan boshlab avtotest report MCJ sertifikatiga ega bo'lmagan yuridik shaxslarga tegishli transport vositalarini boshqargan haydovchilar uchun ma'muriy javobgarlik joriy etish bo'yicha takliflar kiritish vazifasi yuklatilgan. Qo'yliq bozori yaqinidagi ko'prikdan o'zini tashlamoqchi bo'lgan ayol haqida rasmiy ma'lumot berildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Qo'yliq bozori yonidagi ko'prikdan o'zini tashlamoqchi bo'lgan ayolning xatti-harakatlari tasvirlangan video tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, ushbu hodisa joriy yilning 28-iyul kuni yuz bergan. Xabarda aytilishicha, shu kuni soat taxminan 12:35 larda 43 yoshli NK Bektemir tumanidagi Qo'yliq bozori yaqinida joylashgan ko'prikdan o'zini tashlashga harakat qilgan. Ma'lumotda bildirilishicha, ayol ushbu tuman ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan qutqarib qolingan. Uning so'zlariga ko'ra, bir kun avval spirtli ichimlik iste'mol qilgan va o'z xatti-harakatlari uchun to'la javob bermagan. Ichki ishlar bo'limi boshqarmasining ma'lum qilishicha, hozirda ushbu ayol bilan psixologlar ish olib bormoqda. O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida yangi davlatlararo tutashuv punkti ochildi. Sirdaryo va respublikaning boshqa viloyatlaridan Qozog'iston Respublikasining janubiy hududlariga jo'natiladigan yuklar endi yangi ishga tushirilgan Sirdaryo davlatlararo tutashuv punkti orqali yuboriladi. O'zA'ning yozishicha, Qozog'iston Respublikasi tomonidan tashishga qabul qilingan yuklarning O'zbekiston temir yo'llari orqali mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga tranzit o'tkazilishi ta'minlanadi. Xabarda qayd etilishicha, ayni kungacha Kalis hamda Qoraqalpog'iston davlatlararo tutashuv punktlari orqali yuklar rasmiylashtirilib, poyezdlar qatnovi amalga oshirib kelinayotgan edi. Bu davlatlararo tutashuv punktining ochilishi tadbirkorlar ishlab chiqarayotgan mahsulotlarni qo'shni davlatning janubiy hududlariga eksport qilishda qulaylik tug'diradi. Ya'ni mahsulotlarning manziliga yetib borishiga kam vaqt sarflanadi. Ish faoliyatini yanada rivojlantirishga imkon berdi, dedi Toshkent mintaqaviy temir yo'l
Uzela unitar korxonasi bo'limi boshlig'i Elbek Shamsiyev. Bundan tashqari ushbu ochilayotgan yangi davlatlar aro tutashuv punkti Qozog'iston Respublikasining janubiy hududlari bilan ko'proq tovar ayirib boshlashga xizmat qiladi. Yana bir ahamiyatli jihati shundaki, hozirgi kunda Kalis davlatlar aro tutashuv punktidan bir sutkada o'rtacha 20-22 yuk poyez mamlakatimizdan Qozog'iston Respublikasiga va ushbu davlat orqali mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlariga jo'natilayotgan bo'lsa, sutka davomida yana shuncha yuk poyez yurtimizga qabul qilib olinadi. Ta'kidlanishicha, endilikda Sirdaryo davlatlar aro tutashuv punkti ishga tushirilishi bilan sutkasiga qo'shimcha 3 juft yuk poyezdi aylanmasiga zamin yaratadi. Bu nafaqat O'zbekiston uchun, balki qo'shni Qozog'iston Respublikasi uchun ham iqtisodiy samara berishi aytiladi. Janubiy Koreyada O'zbekiston fuqarosi o'zaro janjal oqibatida halok bo'ldi. O'zbekistonning Seul shahridagi elchixonasi konsullik bo'limi bergan ma'lumotga ko'ra, 2019-yilning 26-iyul kuni Incheon shahrida Koreya Respublikasi o'zaro janjal oqibatida O'zbekiston fuqarosi IL og'ir jarohatlandi va vafot etdi. Tashqi ishlar vazirligi xabarida aytilishicha, politsiya gumonlanuvchini qo'lga oldi va tergov tadbirlarini amalga oshirmoqda. Elchixona mazkur vaziyatni nazoratga olgan, deyiladi ma'lumotda. Konsullik huquqiy departamenti marhumning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik izhor etgan hamda Koreya Respublikasi hududida bo'lib o'tgan O'zbekiston fuqarolariga ular zarurat tug'ilgan holatlarda Seul shahridagi elchixonaga quyidagi telefon raqamlari orqali murojaat qilishlari mumkinligini eslatib o'tgan. +82 02 574 65 54 +82 02 577 36 60 Andijonda yangi avtomobillarni ishlab chiqarish bo'yicha loyiha amalga oshiriladi. Andijon viloyatining Asaka tumanida yangi avtomobillarni ishlab chiqarish bo'yicha loyiha amalga oshiriladi. Bu Vazirlar Mahkamasining 2019-2022 yillarda Andijon viloyatining sanoat salohiyatini rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida belgilab qo'yilgan. Andijon viloyatida 2019-2022 yillarda amalga oshiriladigan sanoat loyihalari ro'yxatining mashinasozlik va ehtiyot qismlar sanoati qismida aytilishicha, Asaka tumanida yangi avtomobillarni ishlab chiqarish tashkil etiladi. Loyiha tashabbuskori GM O'zbekiston aksiyadorlik jamiyati bo'lib, loyiha qiymati 2.1 trillion so'm. Ushbu qiymatdan 637 500 million so'mni korxonaning o'z mablag'lari, 91 500 000 dollari xorijiy kredit, 85 500 000 dollari xorijiy investitsiya hisobidan jalb etiladi. Hujjatda ko'rsatilishicha, loyihani amalga oshirish natijasida 800 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Ishga tushish muddati 2022 yil mart. Mas'ul O'zavtosanoat aksiyadorlik jamiyati. Bundan tashqari, Asakada avtomobillarga butlovchi qismlar ishlab chiqarishni kengaytirish loyihasi amalga oshiriladi. Capital Rubber Technology MTG tashabbuskor bo'lgan loyiha qiymati 5500 million so'm. Ishga tushish muddati 2019 yil sentyabr. Shuningdek, ushbu tumanda avtomobillarga butlovchi qismlar ishlab chiqarishni tashkil etish loyihasi ham amalga oshiriladi. Loyiha qiymati 800 million so'm. Ishga tushish muddati 2019 yil sentyabr.